Endi sen birodar mo'minsan. Xotirjam bo'l. Senga jannatda joy bor inshaalloh. Ana shu jannatdagi joyni so'rab turibsan o'zingga. Endi ana shu o'ringa loyiqmisan, yo'qmi? Robbing sinaydi. Haqiqiy mo'min bo'lsang sinovdan o'tasan. Agar unday bo'lmasang, haromga, fisq fujurga kirib keta oladigan bo'lsang, demak sen sodiq emas ekansan. To'g'rida. Удобно bo'lganda, qulay bo'lganda namozni o'qiysiz, sharoit bo'lganda. Ozgina sharoit bo'lmay qolsa, o'qimay qo'yasiz. Robbimiz mo'minlarni mana shunday sinaydi.